Va bu yerda uzoq kutishimizga to'g'ri keladimi? Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan men Derkmanman va meni safarbar qilishdi. Ha, ajoyib, endi xizmat qilaman. Lekin bundan xafa emasman. Mana bu yerda 3 kishi o'tiribdi, orqada yigitlar va navbatimizni kutib o'tiribmiz. Telefoningni o'chirib, joyingga Xo'p, tur. Bo'ldi. Hozir o'chiraman. Ha, qachon endi bizni chaqirisharkan, hayronman. To'g'ri aytasan, lekin u yerda juda ham ko'p mashinalar, odamlar ko'p bo'lsa kerak va biz eng oxirgimiz shekilli. Ha, nima qilasan, telefoningni topshirasanmi? Bilmasam, menimcha yashirib qo'yaman. Xo'sh, qayoqqa yashirmoqchisan? Aytishim shartmi? O, ishtoringni ichigami? Yo'q, albatta, jinnimsan. Ha, o'sha yerga. Yaxshi fikr, men ham shunday qilaman. O, ajoyib. 69-bo'linma, sizni administratsiya Bizni chaqirishapti, ketdik. Kiringlar. Nihoyat, jin ursin, ancha kutgandik. Shu yer administratsiya. Ha, shu yerga kirishingiz mumkin. Okey, xo'sh. Menimcha shu yerdan bo'lsa kerak. Salom. Assalomu alaykum, kirishga mumkinmi? Ha, albatta, kiravering. Assalomu alaykum. Va alaykum. Menga safarbarlik hujjatingiz, pasportingiz va qolgan dokumentlarni hammasini topshiring. Xo'p, mana safarbarlik hujjati. Xo'sh. Aha, endi hujjatlaringizni. Yaxshi. Xo'sh, bo'ldi, hammasini oldim. Keyingi xonaga o'tishingiz mumkin. Bo'ldimi? Aha. Mayli, rahmat. Xo'sh, do'stlar, endi bu tarafga. Assalomu alaykum. Va alaykum salom, xush kelibsiz. Xo'sh, armiyada xizmat qilishdan maqsadingiz? Maqsadim vatanga xizmat, albatta. Yaxshi. Sizni majburlab bu yerga olib kelishmadimi? Yo'q, albatta, safarbarlik hujjatini olib shu yerga keldim. Yaxshi, keyingi xonaga o'tishingiz mumkin. O, katta rahmat. Xo'sh. O, anchadan beri kutyapsizlarmi? Shunday. Okey. Xo'sh, assalomu alaykum. Va alaykum salom. Xo'sh, hamma narsangizni topshiring. Hamma narsamni? Aha. Menda faqatgina зажигалка bor, Bu xolos. xolos, bor, yo'q, hammasini topshiring. Men bilaman sizlarni. Yoki o'zim sizni paypaslab tekshirib ko'raymi? O, yo'q. Ha, menda telefon bor, balki kelisharmiz, a? Va yana pullarim ham bor, albatta. Ha, mana bu boshqa gap. Xo'sh, qancha berishim kerak, a? Telefonimni aytmasligingiz, aniqroq tortib olmasligingiz uchun. Men tortib olmaymanki, 10 dollar bera qoling. 10 dollar yetadimi? Aha, agar askarlar topib olsa, tortib olishadi yoki komandirlar. Ha, mayli. Hozir sizga 10 dollar beraman va bo'ldi, a? Aha. Mayli. Umid qilamanki, tortib olishmaydi. Men ham shunday deb umid qilaman. Yaxshi. Rahmat. Lekin bu kelishuv sir bo'lib qola qolsin. Albatta shunday bo'ladi. Mayli, telefonni hozir tiqib qo'yaman va buni ham. Ha, bo'ldi, ketishim mumkinmi? Ha, shu yerda to'g'risidagi xonaga. Bo'pti, rahmat hamkorlik uchun. Sizga ham. Ha, okey. Yaxshi, unchalik ham yomon boshlanmadi kun. O, bular o'tib ketishibdi. Salom hammaga. Salom. Salom. O. Xo'sh. Mana keldim. Hozir sizga forma beraman. Mana shu formani kiyib oling. O'zingiznikini esa topshiring. Xo'p, mayli, hozir. Hozir kiyaman. Menga yarashdimi? Albatta, harbiy forma yigitlarga hammasiga yarashadi. Albatta, mana bunga ham yarashib turibdi axir. Nima demoqchisan? Shoshma, shoshma. Sen Redder Skyler emasmisan? Ha, o'shaman. Qayerdan bilding? Meni ogohlantirishganda g'alati hazil qilishi mumkin deb. O'zi nima bo'ldi? Gap shundaki, men seni xonadoshing va sherigingman. Men bilan yurishingga to'g'ri keladi. Yurishim. Xo'p, mayli, qarshi emasman. Demak, sen bilan bir guruh bo'lamiz, shundaymi? Ha, xuddi shunday. Faqat ahmoqlik qilma. Men senga hamma narsani tushuntiraman, ko'rsataman. Bo'la qol, oldimga tush. Okey, bo'pti. Yaxshi. Hozir endi nima qilamiz? Endi hozir kazarmaga qaytamiz. Ana o'sha yerda hammasini baqurja gaplashib olishimiz mumkin bo'ladi. Okey, mayli. Juda ham ko'p odam kelyapti deyman. Ha, maxsus tayyorgarlikka bu yerga juda ham ko'p odam kelyapti. O, ko'rib turibman, kimlardir allaqachon tayyorgarlikni boshlab yuborishibdi. Ha, bular serjantlar, bizdan kattaroq unvonlari. Okey. Biz ham ulardek bo'lamizmi? Albatta, mana shu kazarma bizniki eng tepadagi xona, chap tarafdan, aniqrog'i o'ng tarafdan. O'ng tarafdanmi, chap tarafdanmi? O'ng tarafdan. Okey, mayli. Bu yerdagi askarlar biroz menga g'alati qarashyapti, yo'qmi? Mayli. O'zing qoqon qoziqdek qarab o'tiribsan, nimani kutganding? O'ng tarafdanmi yoki chap tarafdanmi? Oh, jinnisang, o'ng tarafdan. Men biroz adashtiraman, lekin farqi yo'q, o'rganib ketasan. Okey. Shumi? Ha, shu. Shinamgina ekan, ikki kishilik. Bilasanmi, men ko'rgandimki, videoda, televizorda va eshitganimki, hamma bitta joyda yotadi deb, katta chodirda. Yo'q, axir bizdagi maxsus tayyorgarlik, bu yerda hammada alohida. O, yaxshi. Bu nima bo'ldi? Sinflar, hojatxona, oshxona, xullas shu. Yaxshi. Maxsus tayyorgarlik nima degani? O, maxsus tayyorgarlik, xullas biz bu yerda 10 yil davomida xizmat qilamiz. Nima? 10 yil? Juniorson. Menga bir yil deyishga tushunmadim. Yo'q, axir bu maxsus tayyorgarlik qanaqangi bir yil? Juniorson bo'lishim, axir meni sevgan qizim kutyapti, oilam kutyapti. Bo'lishi mumkin emas. Men 10 yil qola olmayman. Men Juniorson, menga yordaming kerak. Isming nima edi? Ismim Leo. Ha. Leo, menga yordam bera olsanmi? Biror nima qilib meni bu yerdan qutqar, iltimos. Men nima qutqardim? Men bu yerda o'zi 2 yildan beri yuribman. Juniorson. Ё-моё. Ha, hammasini to'g'ri eshitding, Skyler. Bu yerda 10 yil xizmat qilasan. Ajoyib, men buni istamagandim. Unda menga yaxshi gapirish kerak edi. Ha, uzr, kechirasiz. Balki biror nima qilarmiz, a, janob general. Yo'q, hech narsa qila olmaymiz. Undan tashqari, yaqinda juda ham kuchli tayyorgarliklar boshlanadi. Tayyorlan. Endi avvalgi hayotingni unut. Askar, bo'ldi qilgan. Bu yerda hali o'zing o'rganib ketasan bu narsaga. Senga yoqib qolishi aniq, va'da beraman. Skyler, bilasanmi, men seni guruh sardori etib tayinlamoqchiman. Nima, axir endigina birinchi kundan shunday meni ko'tarib yuborasizmi? Ha, menga yoqib qolding. Ha, yo'q, bunaqangi katta mas'uliyatni bo'ynimga ololmayman. Ayniqsa hozirgi ahvolimda. Meni general shunchaki aldab ketdi. Ha, shuning uchun menga qo'pollik qilmaslik kerak edi. Mayli, janob murabbiy, afsuski hech narsa qila olmayman. Men do'stim Leo bilan bo'lishim mumkin. Ha, do'stdan ortib oldingmi? Ha, xonadoshim. Ha, yaxshi. Unda o'shanga ko'z quloq bo'l. U biroz g'alati yigit, senga aytsam. Hammasi qora ekanim uchunmi? E'tibor berma, Leo. Xullas, gapimga quloq solinglar. Ertadan boshlab juda ham kuchli tayyorgarliklar boshlanadi. Birinchi navbatda to'siqlarni yengib o'tishda okoplardan foydalanamiz. Undan tashqari parkur sizlarning hayotingizga aylanadi. Sizlar eng zo'r parkurchilar bo'lishingiz va otni ham o'rganishingiz kerak. Hammasiga tayyorlaninglar. Bugun yaxshilab dam olasizlar. Ertaga hammasini boshidan boshlaymiz. Avvalgi hayotingizni unutinglar. Endi sizlar maxsus tayyorgarlik uchun tayyorlanadigan askarlarsizlar. Meni tushundingizmi? Ha, tushundik. Tushundik. Lekin Tushundik. meni baribir aldab bo'lib kelishdi. Men istamagandim buni. Ha, g'alati, lekin mayli. 10 yil bo'lsa, 10 yil. Boshqa ilojim yo'q. O, mana bu boshqa gap, Skyler. Endi esa meni boshligimda eng zo'r askarlarga aylanasizlar. Qani, Skyler, o'ngga qarab qadam bos. Qanday qilish kerak edi? Yur. Okey. Nursin. Ha, mayli. Ha. Nursin. Lekin menga yoqa boshlayapti. Unchalik ham yomon emas. Ha, bir necha yilda o'rganib ketaman va Voy, bu zo'r bo'lishi Rizq. aniq. Bir daqiqaga mumkinmi seni? Ha, nima? Ha, nima bo'ldi? Bu men, Vinsensman. Ha, tanishganimdan xursandman, Vinsens, nima bo'ldi? Bilasanmi, hayron qoldim rad etganingga guruh sardori bo'lishni. Ha, boya aytgandek, bu juda ham katta mas'uliyat, men esa tayyor emasman bunga. Men ham murabbiyga hayronman. Shuncha yillik men turganimda qanaqadir yangiga bunaqangi taklif berdi. Yangi esa Jennerson seni. Xo'sh, men nima qilay axir, meni nima istaysan? Alamimni olishni. Nimaga aynan senga? Lekin axir bu yerda janjal chiqarish mumkin emas, urushish mumkin emas. Nima, meni urmoqchimisan? Balki shundaydir, nima, yoki borib komandirga chaqib berasanmi? Ha, albatta yo'q. Leo, sen ham ulardamisan? Yo'q, ular meni ham urishadi. Ha, tushunarli. Demak, sizlar hammangiz bu yerda hammani bullying qilib yurasizlar, shundaymi? Bu-chu, bu seni laychangmi? Xullas, sizlarga vaqtim yo'q. Bilaman, yangi kelganlarni har doim shunday qilishni yoqtirasizlar, sizlarga o'xshagan ifloslar. Ha, Leo, kela qol. Jennerson, birinchi kundan muammolar, gap bo'lishi mumkin emas. O'zi shunaqangi g'alati u yigit. Bilasanmi, bu yerda anchadan beri o'tiraverib, anavi xizmat qilaverib aqldan ozgan. Balki biz ham shunday bo'lib qolarmiz, a? Bilmasam. Kel, yaxshisi ular bilan do'stlashishga harakat qilamiz. Yo, shunday qila olamiz deb o'ylaysanmi? Albatta. Nima uchun yo'q? Menimcha unchalik ham yomon yigit emas, shunchaki bilasanmi, men uni tushunaman. Shuncha yildan beri bu yerda turib, qanaqadir yangi kelgan, hech narsani bilmaydigan odamni sardorlikka tayinlamoqchi bo'lib o'tiribdi. Komandir ham, anarg'o murabbiyimiz biroz g'alati yo'l tutdi menimcha. To'g'ri aytasan. Bo'pti, ertaga harakat qilib ko'ramiz, bo'ladimi? Albatta, lekin haliyam 8-10 yil jin ursin. Bo'ldi, tinchlan, hammasi yaxshi bo'ladi. Ay, axir meni sevgan qizim kutib o'tiribdi. Nima qilaman? Shu yerda qolib ketamanmi? Yo'q, shoshma, dard. Quloq sol, hammasi yaxshi bo'ladi. Sevgan qizing seni rostdan sevsa kutib o'tiradi kelguningcha. Ha, shuncha vaqtgacha kutadi deb o'ylaysanmi? Ha, albatta sevsa kutadi. Undan tashqari unga xat yozishing mumkin. Ha, xat yozish yog'dirsin, qo'ng'iroq qilishim ham mumkin. O, telefoning bormi? Albatta, telefonimni olib keldim. Ha, axir telefonsiz nima ham qilardim? Yana undan tashqari video olishim kerak. Shkaf bor ekan. Bu yerda xullas yashirishga menimcha joy bo'lsa kerak. Yordam berasan-a? Ha, albatta, endi biz sen bilan do'stlarmiz. Demak, telefoni bor ekan. Tushunarli. Hozir bu haqida Vinsensga aytaman. Unga bu yoqmasligi aniq. Vinsens, bilasanmi nimani bilib oldim? Xalaq berma, men meditatsiya qilyapman. Ha, meditatsiya qilyapti ekanmish. Bilasanmi nimalar bo'lyapti? Anavi yaramas yangi telefon olib kelibdi. Shunga nima qilay? Axir, undan qutulmoqchi eding. Mana bu ajoyib imkoniyat. Bo'ldi, uraverma. Ha, yaxshisi o'zim tortib olishga harakat qilaman. Yoki keyin komandirlarga aytaman. Komandirlarga axir boyagina Derbga aytib o'tirgandingki, komandirlarga aytib berasanmi, u bu deb kesatayotgan eding. Ha, albatta shunday. Ammo bilasanmi, bu bir taraflama kompromat. Biram marasan, shuni bilasanmi, Vins? Albatta bilaman. Mayli, hozir kechki ovqatga chiqamiz. Ana shunda xonalardan tintib ko'ramiz. Ketib qolma, tushundingmi? Ha, bo'pti, seni tushundim. Ketib qolmaslik, bo'lsa ketib qolmaslikda, lekin menga ham ikkovi yoqmayapti, ayniqsa Leo. Ha, bu yerga kelishdan bilasanmi, maqsadim shunday ediki, 2 yildan beri o'qishga kirishga harakat qilaman, ammo kontraktga ilinyapman. Kontraktga ham ilinganim yaxshi, ammo bilasanmi puli qanchaligini? Men oilamga qiyinchilik tug'dirishni istamayman. Shuning uchun ham 1 yilni shu yerda o'tkazmoqchi edim. Ammo generalga voenkomatda salgina qo'pollik qilganim uchun bundan hali pushaymon tortasan dedi-da, shu yerga jo'natib yubordi 10 yilga-ya. Menda esa biroz achinarliroq holat. Xo'sh, qanaqa ekan? Men o'zimni aka-ukalarimdek ilg'or emasman. Shuning uchun dadam uzoqroq bo'lishim uchun, ya'ni oilamizdan ularga, xullas, men ulardek o'qimishli, yaxshi yigit emasman, nima desam ekan. Tushunaman. Ha, ularni fonida juda ham ajralib turasan, to'g'rimi? Ha, men to'ppoyman xullas. O, unday dema, sen juda ham ajoyib yigitsan. Ha, katta rahmat, lekin dadam buni tushunmaydi. Ha, yaxshi. Lekin buning uchun o'g'lini 10 yilga jo'natib yuborish, menimcha bu g'alati. Men ham shuni aytaman-da, uzoqroq bo'lishim uchun. U o'ylaydiki, men shu yerda qolaman, keyin ham harbiylikni davom ettirib, oilaga umuman qaytmasligimni istaydi. Ha, Leo, afsus. Lekin umid qilamanki, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Biz general bo'lamiz va armiyadagi eng zo'r askarlar bo'lamiz hech bo'lmaganda. Ha, umid qilamanki, hammasi shunday bo'ladi. Не выливай,